Agar siz eko boshlash haqida o'ylayotgan bo'lsangiz, shifokorga birinchi beradigan savolingiz, tabiiyki, manda nechi foiz eko o'xshashi mumkin deyishingiz mumkin. Odatda internetda ko'radigan bo'lsangiz, 70, 80, 90% degan raqamlarni ko'rishingiz mumkin. Lekin bular haqiqatda to'g'rimi? Buni man bugun reproduktolog sifatida, minglab bemorlarda eko amaliyot o'tkazgan shifokor sifatida sizlarga ochiqchasiga aytib beraman. Videoni oxirigacha ko'ring, chunki bu video sizni umidingizni, vaqtingizni va pulingizni tejab qolishi mumkin. Ho'p, odatda ekoni natijasi nimaga bog'liq? Shu 80-90% deyish bu to'g'rimi? Bu odatda noto'g'ri hisoblanadi, chunki 80-90% degan natija, butun statistikani olib qarasangiz, bunaqa statistikani hech qayerda ko'rmaysiz. Даже Yevropa davlatlarini ko'radigan bo'lsangiz yoki Amerika davlatlarini, butun jahon statistikasini ko'rsangiz, ekoni o'rtacha o'xshash ehtimoli 50-60% hisoblanadi, даже undan ham sal pastroq bo'lishi mumkin. Ekoni o'xshash ehtimoli nimalarga bog'liq? Bu, albatta, birinchisi sizni yoshingizga, ya'ni ayolni va erkakni yoshiga bog'liq. Qanchalik ayol kishi yosh bo'lsa, ya'ni 30 yoshdan oldin ekoni o'xshash ehtimoli yuqori bo'ladi. 30 yoshdan keyin ekoni o'xshash ehtimoli 15-20 foizgacha pasayadi. 35dan keyin bu 30 foizgacha pasayadi va 40 yoshdan keyin ekoni o'xshash ehtimoli 15-20 foizni tashkil qiladi. O'shaning uchun qancha siz yosh bo'lsangiz, sizda ekoni o'xshash ehtimoli shuncha yuqori hisoblanadi. Ikkinchisi, bu sizdagi tashxisingiz, ya'ni eko boshlashdan oldin, albatta, sizga aniq tashxis qo'yish kerak. Ko'pchilikni ko'ramiz, ekoni aniq tashxissiz, hech qanaqa sabablarsiz boshlab yuborishadi va bu tashxis topilmagani hisobiga tez tez ekoni qilib yuborishgani hisobiga unda natija bo'lmay qolgan holatlarni ko'p ko'rganmiz. Uchinchisi, erkakni urug'ini sifati, ДНКsi, morfologiyasi, uni Martes tekshiruvlariga bog'liq. Ya'ni erkakni urug'i sifatsiz bo'ladigan bo'lsa va ekoni noto'g'ri turi tanlanadigan bo'lsa, eko natijasi tugashi mumkin. To'rtinchisi, bu embrionni sifatiga, ya'ni embrioning sog'lomligiga, uni xromosom genetik kasalliklari yo'qligiga va u embrionni hosil qilayotgan laboratoriyani sifatli bo'lishiga eko juda ko'p tomonlama bog'liq. Chunki laboratoriya sifatsiz bo'lsa, ayol kishidan olingan sog'lom tuxum hujayrani erkak sog'lom urug' hujayrasi bilan urug'lantirganda, uni yaxshi muhit yaratib berib, u yerda o'stirolmasa, ertaga nosog'lom embrion bo'ladi. Uni qo'ygandan keyin embrion odatda 4-5 kun yoki bir hafta, 2 haftaga borib o'smay qoladi, tushib qolish holatlarini juda ko'p ko'rganmiz. Beshinchi eko natijasiga ta'sir qiladigan narsa, bu sizdagi to'g'ri protokolni tanlanishi. Ya'ni ayol kishida follikulasi yoshga qarab har xil holatda bo'ladi. Ayimgisi past ayollar bo'ladi, unda shu endometrioz yoki qo'shimcha kasalliklari bor ayollar bo'ladi. Shu holatda har bir ayolga o'ziga xos individual protokollar tanlanadi. Protokol o'zi nima degani? Protokol ayol kishida eko uchun follikula, misol uchun, 10 ta 10 ta follikula bo'lsa, hammasini yetiltirish kerak. Uni yetiltirish uchun o'ziga xos protokol, ya'ni yo'nalishda ukol dorilar beriladi. Shu ukol dori hammaga har xil tanlanadi. Kimgadir qisqa protokol, ya'ni hayz siklini ikkinchi kunidan boshlab kerakli ukollar beriladi. Kimgadir uzun protokol, ya'ni ayol kishida hayz siklini bitta hayz oldin, 21-kunidan boshlab kerakli dorilar, keyin hayz ikkinchi kunidan boshlab kerakli dorilar beriladi. Shunaqa protokol har bitta ayol kishiga unday kasalliklariga qarab individual tanlanadi. Va yana bitta muhim narsa, ya'ni e'tiborga olinishi kerak bo'lgan narsa, ayol kishiga bolani qo'yishdan oldin undiga tayyorgarlik, ya'ni uni bachadonini tayyorligi, uni bachadonidagi endometriyga keladigan tomirlar bilan yaxshi ta'minlanganligi, undan tashqari u o'sha endometriyni tayinlashdan oldiga unday qo'shimcha kasalliklarni hisobga olish juda muhim hisoblanadi. Ya'ni ba'zi bitta misol keltiraman: endometrioz yoki adenomioz degan kasallik bor. Aynan shu kasallikda ayol kishiga to'g'ridan to'g'ri bolani bachadoniga qo'yadigan bo'lsa, u odatda 30% erta tug'ruq xavfi yoki bolani rivojlanmay qolish xavfi yuqori bo'ladi. Shunaqa holatlarda ayol kishiga bitta hayz oldin, 21-kunida maxsus ukoli qilinib, u ayol kishini bachadoni bolani ushlab qolish uchun tayinlanadi va shu holatda bolani bachadonga qo'ysa, ekoni o'xshash ehtimoli 30-40 foizgacha ko'tariladi. Oxirgi eng muhim, siz katta e'tibor qaratishingiz kerak bo'lgan narsa, bu ekodan oldingi tayyorgarlik. Ya'ni sizdagi surunkali kasalliklaringiz bo'lsa yoki qanaqadir vitaminlar yetishmovchiligi, gormonal buzilishlar bo'lsa, albatta, ekodan oldin hammasini to'g'irlab olishingiz tavsiya qilinadi. Ba'zi ayollarda ko'krak bezida o'sma oldi holatlari yoki tuxumdonlarda. Yoki bachadon bo'ynida shunaqa holatlar aniqlanadi. Bu holatda ham eko boshlash mumkinmi, mumkin emasmi, albatta buni shifokoringiz bilan yaxshilab ko'rib chiqishingiz kerak. Bu hammasi ko'rib chiqilgandan keyingina, hamma muammoni hal qilganingizdan keyin ekoni boshlasangiz, sizda natija yaxshiroq bo'ladi. Va endi ekoda qilinadigan keyingi taktikalar. Man sizga ba'zi misollar bilan keltirib o'taman, chunki bu juda muhim hisoblanadi. Odatda ayol kishi yoshi qancha yosh bo'lsa, ekoni o'xshash ehtimoli yuqori bo'ladi dedim, lekin undiga qo'shimcha kasalliklarni ham bu yerda hisobga olish kerak. Misol uchun, ayol kishida endometrioz kasalligi bo'lishi mumkin. Bu endometrioz ekoni shansini, natijasini pasaytirib yuboradi. Endometrioz kasalligi bilan ko'p bemorlarda eko amaliyotini o'tkazganmiz. Odatda bu bemorlarga uzun protokol tavsiya qilinadi, ya'ni uzun protokolda eko qilinadigan bo'lsa, ulardan sifatliroq follikul olish imkoniyati yuqori bo'ladi. Ya'ni sifatli follikul olinsa, erkak urug'i sifatli bo'lsa, bu yerda embrion chiqish ehtimoli juda ko'p bo'ladi. Ya'ni qancha ko'p embrion bo'lsa, shuncha imkoniyatingiz yuqori degani. Odatda ekoni natijasi faqat u ekoda o'xshash ko'rsatkichi bilan belgilanmaydi, u ekodan keyin bolani tug'ilish ko'rsatkichi bilan belgilanadi. Ya'ni har doim ham shu sizga va'da qilinayotgan 70-80% bu shu bolani tug'ilish ko'rsatkichi emas, bu odatda ekoni o'xshash, ya'ni ХГЧ da, homiladorlik testida chiqqan natija hisoblanadi. Buni ertaga bola sog'lom tug'ilish ko'rsatkichi ham juda muhim hisoblanadi. Ya'ni siz ekoni to'g'ri taktikada qiladigan bo'lsangiz, shu narsa sizda sog'lom tug'ilish ko'rsatkichi yuqori bo'ladi va sizning natijaga erishish imkoniyati yuqori bo'ladi. Ikkinchi holat, ya'ni ayol kishini yoshi o'tgandan keyin, odatda 35 yoshdan keyin eko qilib bo'lmas ekan, eko natijasi past ekan degan holatlarni ko'p ko'rganmiz. Birinchi o'rinda ekoni o'xshash ehtimoli boya aytgan faktorlarimdan ham tashqari sizga shu Ollohni shu farzandni berish kerak. Ya'ni Olloh bermasa, qancha yugurganingiz bilan hech qanaqa natijaga erisha olmaysiz. Ya'ni birinchi o'rinda ekodan oldin niyatingizni to'g'ri qilib, shifokor bilan to'g'ri yondoshishingiz kerak. Ya'ni shifokordan hadeb uni qo'lidan kelmaydigan narsalarni so'ramasligingiz kerak. Ya'ni o'xshamay qolsachi, bo'lmay qolsachi degan har xil o'zingiz tushkunlikka tushib, ichingizdan o'zingizni yediradigan narsalarni o'ylashingiz kerak emas. Yaxshi niyat qilish kerak, sababini topish kerak. Doktoringizdan aniq muammoyingizni sababini bilib olib turib, mana shu taktikada ishlaymiz, mana shu ketma ketlikda qilinadi sizniki ekoni jarayoni deb aniq tushuntirib bergandan keyin bo'ldi, buyog'iga xotirjam bo'lingda. Ortiqcha o'y xayollar, stresslar, atrofdagilarni gap so'zini eshitmasdan bo'ldi, buyog'iga yaxshi natijani kutishingiz kerak. Chunki man ko'p bemorlar bilan ishlaganimda aynan shunaqa yaxshi, shu kayfiyatda, yaxshi, motivatsiyasi yuqori, bo'ldi, manda обязательно shu yerdan natija bilan chiqib ketaman degan bemorlarimda почти 90-95%da shu natijaga erishishgan. Odatda bitta bemorim bo'lgan, shuni aytib ketishim kerak. Bu holatda hamma analizi yaxshi chiqqan, erida ham analizlar zo'r, ayolida ham analizlar zo'r. Ularda muammo sababi noma'lum farzandsizlik. Odatda hamma narsa yaxshi bo'lsa, sababi noma'lum farzandsizlik diagnozi qo'yiladi. Bunaqa holatda muammo genetikada bo'lishi mumkin. Shu bemor bilan eko boshlaganmiz. Ulardagi bitta katta muammo, ya'ni minus narsa deydigan bo'lsak, bu ulardagi doimiy yomon xayollar. Ya'ni eko o'xshamasachi, bo'lmay qolsachi, follikul o'smay qolsachi, dori bunaqa ta'sir qilib qolsachi, dori mana bunaqa ta'sir qilib qolsachi degan har doim manga nimadir boshlaydigan bo'lsak, har doim oldindan yomon tarafini ko'rishardi. Shu bemorimda nima bo'lib tugadi? Oxirida ayollardan juda ko'p follikul oldik, sifatli follikullar, 25ta atrofida follikul oldik, erlarni urug'lari bilan qo'shdik, lekin embrion hosil bo'lmadi. Bunaqa holatlar ham bo'ladi u, chunki Olloh bermasa, hech gap emas. Ularda shunaqa nomutanosiblik bo'lgan, genetik tuxum hujayra erkak tuxum hujayrasiga bir biriga mos kelmagan. Buni hech qanaqa tekshiruvlar sizga oldindan aniqlab bera olmaydi, buni urug'langandan keyingina bilishingiz mumkin. O'shaning uchun har doim yaxshi niyat bilan boshlang, inshaalloh yaxshi natijaga erishasiz. Keyin yoshi katta bemorlarga yana bitta holat haqida aytib bermoqchiman. Ya'ni follikula zaxirasi kam, eko boshlashga ikkilanib turgan bemorlar bo'ladi. Shunaqa holatda ularga man odatda ochig'ini aytaman. Misol uchun, АМГ past bo'lsa, follikula zaxirasi kam bo'lsa, misol uchun, АМГ gormon normada shu yosh o'tgandan keyin o'sha 1 yoki 1dan balandroq bo'lsa, ekoni imkoniyati yuqori bo'ladi. 1 bilan 0,5 orasida bo'lsa, ekoni natijasi o'xshash ehtimoli o'rtacha 20-30% bo'ladi. 0,5dan pasaysa. Odatda man eko boshlamayman. Shunaqa bemorlarni ko'p ko'ramiz, 0,5dan past, 0,1, 0,2 AMG bilan 2-3 martalab eko qilib, sani фолликулин накопительный programmaga olamiz, yig'ib olib turib 3-4 marta, keyin urug'lantiramiz deb 10-15 ming dollar puli havoga uchib ketgan bemorlarni, oxiri umidsizlikdan уже hamma narsani tashlab qo'ygan bemorlarni ham ko'rganmiz. Shunaqa holatga kelib qolmasligingiz uchun bu narsa sizga qo'llanma bo'lishi kerak. Ya'ni 0,5dan AMGingiz pastmi, лучше eko qildirmaganingiz yaxshi. Imkoniyatlaringizni baholab, sizdagi muammoni tekshirib turib, tabiiy yo'lda ko'rganingiz yaxshi. Ho'p, bitta bemorim bo'lgan, shunaqa AMGlari shu 0,6 yoki 0,7 edi adashmasam. Hozir yaqinda tug'dilar, onali bo'ldilar. Bitta bolalarini rasmlarini qo'yib qo'yamiz, yuzlari bekitilgan. Davlatbekka 17 yil deganda bag'rilariga bosib oldilar. Yoshlari 42da shu bemorimni. Ularda shu AMGlari past bo'lgan, eko boshlaganmiz, bir marta stimulyatsiya qilganmiz. Bir marta stimulyatsiyada bularda yoshlarini kattaligini hisobga olib, uzun protokolni tanlaganmiz. Uzun protokolda follikularni sifati yaxshiroq bo'ladi. Bulardan beshta dona follikul olganmiz. Beshta dona follikularni urug'lantirganimizda to'rtta embrion hosil bo'lgan. To'rtta embriondan birinchisi shu Davlatbek bo'ladi. Yana bu yoqda bizada uchta embrionimiz bor. Bunaqa mo'jizalarni ham ko'p ko'ramiz. Shuning uchun har doim yaxshi niyat bilan boshlash kerak. Bularda ham boshida shunaqa zo'r kayfiyatda boshlaganlar. Odam shunaqa bemorlar bilan ishlaganda maza qilib ishlaydi. Bu yerda kayfiyati yo'q, tushkun holatda o'tirgan bemorlar bilan odam yani ishlayotganda baribir shifokorni ham bu anaqa kayfiyatiga ta'sir qiladi. Shifokor iloji boricha sovuqqonlikni saqlab qolishga harakat qilib, bemorga tushuntiradi, lekin baribir ta'sir qiladi. Ich ichidan shifokorni ham bu narsalar o'tadi. Va har doim agar shu boshida bemor bilan gaplashayotganimda yaxshi kayfiyati bo'lsa, man ichimdan bitta o'tib qo'yadi: bo'ldi, xudo xohlasa, bularda yaxshi natijaga erishamiz. Agar tushkun holatda kelgan bo'lsa, tushkun holatda boshlayotgan bo'lsa, inshaalloh shularda ham natija bo'lsin degan, ya'ni ichimdan bitta anaqa og'riqli, endi ularga aytolmayman bu narsani, lekin shu narsa ichimdan o'tadi: inshaalloh natija bo'lsin. Har doim biza bemorda natija bo'lishi uchun harakat qilamiz. Agar natija mani qo'limda bo'lganda, hamma farzandli bo'lishini xohlardim, lekin farzand sizlarga Olloh beradi, biza faqat sababchimiz. To'g'ri sababini qilish kerak, to'g'ri davolash kerak, to'g'ri yo'nalishda ketish kerak. Ortiqcha qanaqadir foizlarni, va'dalarni berish kerak emas. U foizlarni, va'dalarni berayotgan shifokorlar, sizga 90%, 80% bo'ladi degan shifokordan iloji boricha sal uzoqroqda yuraverganingiz yaxshi, boshqa shifokorga borganingiz yaxshi. Chunki bunaqa va'dalarni berayotgan shifokor sizda максимальный ko'proq pulingizni olib olishga harakat qiladi. O'shaning uchun siz aniq taktika bilan, aniq sonlar bilan yoki o'sha aniq statistikalar bilan ishlaydigan shifokorga murojaat qilishingiz kerak. U sizda aniq diagnoz aytib, sizda aniq yo'nalish tanlab bersa, sizga to'g'ri taktika qilib bersa, inshaalloh natija yaxshi bo'ladi. O'shaning uchun hech qachon eko qildirishdan oldin shoshmang, oldin shu videoni ko'rib chiqing. Sizda ochiqchasiga qanaqa foizda farzandli bo'lish ehtimollarini bilib oling, keyin shifokoringiz bilan ekoni boshlashingizni sizga tavsiya qilaman.